Do'stlar, kuniga uydan chiqmasdan 2000-3000 rubl topishni istaysizmi? Unda kommentariyadagi silka orqali FUT65 promo kodini yozib ro'yxatdan o'ting va hozirning o'zida 5000 rublgacha bonusga ega bo'ling. Keyin esa bemalol pul ishlashni boshlang. Agar bizning aytganimizga tushunmagan bo'lsangiz, menga Telegramdan yozing. Hammasini o'zim tushuntirib beraman. Qani unda biz video rolikni boshladik. Assalomu alaykum qadrli futbol ishqibozlari. Futbolning eng so'nggi yangiliklari bilan ekraningizda Futbol olami kanali. Agar kanalimiz yangi bo'lsangiz, kanalga obuna bo'ling va qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'ying. Unda biz video rolikni boshladik. Madridning Real klubi hujumchisi Karim Benzema faoliyatini Ювентусда davom ettirishi mumkin. Bu haqda Sport Italia xabar bermoqda. Manbaning xabariga ko'ra, keksa senyoralar hujumchisi Cristiano Ronaldo klub rahbariyatidan sobiq jamoadoshini xarid qilishni so'ramoqda. Turinliklar rahbariyati ham fransiyalik hujumchini xarid qilishga tayyor. Eslatib o'tamiz, 2019-2020 yilgi mavsumda Benzema La Ligada 37 o'yinda maydonga tushib, 21 ta gol urgan va 8 ta golga uzatma bergan. Barcelona sardori Lionel Messi jamoani tark etishga qaror qilsa, Manchester City klubi uni sotib olishi mumkin. Bu haqda Mirror xabar tarqatdi. Manbaga ko'ra, shaharliklar argentinalik futbolchi uchun istalgan summani to'lashga tayyor. Avvalroq Messi Bavariyaga qarshi o'yindan keyin Barsadan ketishga qaror qilgani haqida xabar tarqalgan edi. Eslatib o'tamiz, mavsum 2019-2020 da ko'p onoranglar birorta ham sovrinni qo'lga kirita olishmadi. Niderlandiya terma jamoasi bosh murabbiyi Ronald Koeman Barselonani boshqarishga tayyor. Bu haqda White Balzonia yozmoqda. Manbaning xabariga ko'ra, Koeman hozir Barsani boshqarish uchun so'nggi imkoniyat deb hisoblamoqda. Shu sababli murabbiy Niderlandiya terma jamoasidagi postini tark etishga tayyor. Eslatib o'tamiz, Barselona shuningdek bosh murabbiylik lavozimiga Anri va Pochettino nomzodlarini ham ko'rib chiqmoqda. Bavariya yarim himoyachisi Tiago Alcantara Liverpool bilan shaxsiy shartnoma borasida kelishuvga erishdi. Bu haqda jurnalist Muhammad Buafsi xabar tarqatdi. Ma'lumotlarga ko'ra, Tiago Merseysidliklar bilan 4 yillik shartnoma imzolaydi. Futbolchi Angliyadan uy izlashni ham boshlab yuborgan. Alcantaraning transferi Liverpool uchun 30 million yevroga tushishi kutilmoqda. Leicester himoyachisi Ben Chilwell yaqin orada Chelsea o'yinchisiga aylanadi. The Independent nashr jurnalisti Derek O'Leary'ning xabar berishicha, klublar 23 yoshli futbolchining transfer borasida kelishib olishgan. Londonliklar futbolchiga bonuslarni hisoblamaganda 65 million funt to'laydi. Agar ma'lum mezbonlar bajarilsa, transfer summasi 78 million funtga yetadi. Shuningdek, Chilwell dushanba kuni tibbiy ko'rikdan o'tishi kutilmoqda va Chelsea shu kuni transferni rasman e'lon qilishi mumkin. Ювентус hujumchi Paulo Dybala bilan xayrlashmoqchi emas. Bu haqda ispan matbuoti xabar bermoqda. Manbaning ta'kidlashicha, Turin rahbariyati futbolchini tarkibda ushlab turish uchun qo'ldan kelgan barcha ishni qiladi. Katta ehtimol bilan ular yangi shartnoma bo'yicha Dybalaning moliyaviy talablarini qondirishadi. Eslatib o'tamiz, argentinalik hujumchi Juvedan 15 million yevrolik maosh talab qilayotgan edi. Inter sport direktori Pero Auxilio jamoa hujumchisi Lautaro Martinezning kelajagi borasida bayonot berdi. Lautaroni Interdan tortib olishning bitta yo'li bor. To'lov pulini to'lash. Shartnomada shunday band borligini barcha biladi. Bu yerda yashiradigan hech narsa yo'q. Hozirda biz Lautaroning transfer borasida hech kim bilan muzokara olib bormayapmiz. U jamoaning qimmatbaho a'zosi, uning Inter bilan 3 yillik shartnomasi bor. Klub muhim o'yinchilarni sotmoqchi emas. Biz ularni saqlab qolmoqchi emas. Ko'p jamoalar Lautaro borasida biz bilan aloqaga chiqishdi. Ular orasida Barcelona hammadan ko'ra qat'iyatli bo'ldi. Buni yashirmayman. Barsa bilan munosabatlarimiz iliq, lekin ular bizning maqsadimizni yaxshi bilishadi. Inter Lautaroni sotmoqchi emas. Takrorlayman, to'lov puli mavjud, dedi Auxilio. Fransiyaning ikki klubi kutilmaganda Yevropa Chempionlar Ligasi yarim finaliga yo'l oldi. Lyon turnirning asosiy sensatsiyasi. Ilgari ko'p mutaxassislar PSG'ning yutuqlaridan norozi bo'lishardi. Ular Parijliklar raqobatsiz kuboklarni yutadi deb hisoblashardi. PSG hujumchisi Kylian Mbappe esa Lyonning kechagi g'alabasidan keyin o'z ligasini qo'llab-quvvatladi. Fermerlar Ligasi deya yozib qoldirdi Mbappe. Eslatib o'tamiz, Fransiyada jamoalarning darajasi pastligi uchun liga birni Fermerlar Ligasi deya atashadi. Lyon esa kecha ko'pchilik noto'g'ri fikrda ekanligini isbotladi. Videoyimiz sizga yoqsa albatta videoga like bosing va albatta kanalga obuna bo'lish ham esdan chiqmasin. Eng so'nggi tezkor futbol yangiliklari faqat bizda. Xayr, salomat bo'ling. Keyingi video roliklarda ko'rishguncha.